Mana bu ketagimiz uzunligi 1,5 metr, eniga 1 metr, bo'yiga 1,20 ni o'z ichiga oladi. Tagi setkali varianti bu. Suv idishlari tomini tagi falgalar tashlangan, issiq sovuq o'tkazmaydi. Bunisi esa uzunligi 2 metr, eniga 1 metr, bo'yiga 1,20. İki xonali. İkili tomonda ham suv ichadiganlari bor, tuxum qiladiganlari bor, hamma narsa yetarlicha. Mana bu kichkina katagimiz ham bor. Bu katagimizni quruq tovuqlar uchun cho'ja bo'lsa bo'ladi, quruq tovuq ochirib ko'paytirsa bo'ladi bunda. Bu katagimiz 1,70 uzunligi, eniga 1 metr, bo'yiga 1 metr. Bir xonali varianti bu. Mana bu ketagimiz ham uzunligi 2 metr. Bu ketagimiz tagi yerli varianti. 2ga ajratib qo'yilgan buni ham. Buni esa bu uzunligi 1,70, eniga 1 metr, bo'yiga 1,30. Buni alohida tuxumxonalari bor. İçinde 2 ta tuxumxonasi bor, alohida yonida yeshikchalari bor, suv idishlari bor. Bu ketagimiz uzunligi 2,5 metr. Kattaroq deyishgan uchun kattaroq yasab berganmiz. Bir xonali. Bu ketagimiz ham 2 metrga 1 metr, bo'yi ham 1 metr. Bu ketagimiz ham uzunligi 1,5 metr, tag yerli varianti. Eni hammasi 1 metrdan bo'ladi. Bo'yi ham 1 metr bularniki. Bunimiz ham 2 metrga 1 metr. Ko'k varianti. Sveti boshqa. Bu ketagimiz uzunligi 2,20, eniga 1 metr, bo'yiga ham 1 metr. Alohida xonachasi bor, yonida quruq tovuqlarga, cho'jalarga moslangan. İkala xonada ham suv ichadiganlari, hamma sharoiti bor, tuxum qiladiganlari. Bu ikkov ketagimiz ham uzunligi 1,20, eniga 1 metr, bo'yiga tagi yerligi 1 metr, tagi setkaligi 1,20. Yo'lata